ha assalomu alaykum qarindoshlar qanday avvalinlar Amerika'dan omirqiddin doktor mamatiyman man bugun bolalarning yotqanga seib qo'yishi va uning sabablari degan temada qisqacha leksiya so'zlab o'tmoqchi man bu leksiyada asosishu bolalarning uxlayotgan vaqtida ya'ni kechida yotqanga yoki korvatqa sepib qo'yishninki qandaq bir ahvol ekanligi uninki sabablarniki nima ekanligi to'g'risida qisqacha bir tushunch berib o'tmokchi tandaqinla leksiyaning tafsiloti bo'lsin yotqan'a seyib qo'yish deganda asosi bolalarning kechida uxla otib korvotqa seyib qo'yishni ko'zda tutilgan bo'lib u ko'pincha bolalarning o'sib yetilishi jarayonidaki normal ahvol yotqan'a seyib qo'yish odatda besh yoshdan kichik bolalarda 5 ko'rildi 7 yoshdan yetti yoshgacha bo'lgan oraliqda ko'zga ko'rinarlik azlaydı. 7 yaştın yoshdan keyin naa ozsondiki bolalarda yotqang'i seyib qo'yish davomlashishi мүмкін. agar 7 yoshdaн ашқан bolalarda yotqang'i seyib qo'yish izchil davomlashsa ota onalarning uning sababi to'g'risida iznib ko'rishiga to'g'ri keldi yuqori dab o'tgandigidek besh yoshdan kichik bolalarning bolalarni yo qo'yishi asosan normal ahvol bo'lib 7 e, yoshdan oshqanda e, bu xil ahvol cho'qim e, yo'qilishi kerak ya'ni 7 yoshdan keyin e, bolalar янла зыл алда отқан сиып қойдыған болса ол уақтыда ата аналар оның сaбебіні іздеп кө'ріsі керек ондата bu yetti yashтан ашқан балалаnыкі oан сиып қо'yishniкi qandaq saбablaр bаr yoki nеmе сaбптін uла yяniла yoқансыып қойдыған аhvалnы даoмлаsтырдi деген уаqтыда біріншісі баланың доуысы normaldan kichik bo'lishi mumkin ikkinchisi suduk kontrol qilish sog'lom va to'liq taraqqiy qilma'an bo'lishi mumkin ya'ni bolning o'sib yetilish jarayonida mana shu sudukqilan iqtidorniki sog'lom va to'liq yetishmasligi bolaniki yetti yoshdan oshqandan keyinmi yotqani soyi ki davom sabablarnin biri uchinchisi badanda o'rmon tanqo'nsizlii yuz bergan bo'lishi mumkin bu haqda cho'qim bolalar bo'limiga berib eqisa to'g'ri keldi buni biz agar badanda Or, o'rmin tanpo'nsizligi yuz bergan bo'lsa e, buninga qarab e, e, konkret bartaraf qilishga to'g'ri keldi e, to'rtinchisi suduk yo'li va dovsi yuqumlangan bo'lishi mumkin ya'ni e, buyorda ko'pincha e, ahvolda e, yukumla, bakteriya sababidan y bakteriya yuqumlangan bo'lsa e, bollaniki sudikni kontrol qilmaslikni e, keltirib chiqarishi mumkin beshinchisi uxlayotganda napsi to'xtab qilish kesiliga giribtor bo'lgan vaqtida ya'ni bu uxlayotganda napsi to'xtab qilish kesilishu kichik bolalarniki gelinniki qisqa yoki ashu kanayda bir narsa to'stib qolganlik sababidan kelib chiqdi agar bu xil sababdan kelib chiqqan bo'lsa

Әмма, о, балаларының рой сағламлықыға бәзі сәлбей тәсірлеріні еліп келіші мүмкін. Болып мұ мү бәк, 7 яштың чон балаларда мүші ә, доңлық үтқан құсып қойдыған әхвал болса, о, ә, балаларда ә, бәзі пысқи кіліп ә, әхвалла келіп чықшы мүмкін. Біріншісі, үтқан құсып қойш, балаларының өзіні төвен көрішіні va boshqa bolalar bilanlo aloqalashmaslikni keltirib chiqarishi mumkin ikkinchisi har xil ijtimoiy faoliyatlar pursii mahrum qilishi yoki ununga qatnashmasligi unindin o'zini qochvurishi mumkin misalan shu bolalar lagerlarga bogan vaqtida yoki tuqqan yo'qlash yoki boshqa do'stlarni yo'qlashga boa vaqtida o'zdiki bu nuqsonlik tufaylidan boshqalarni oldida sat bo'p qilishdin andish qilib u xil faoliyetlarga qatnashishdan voz kechishi mumkin uchinchisi ba'zi bolalarda yo'gak teri yollug'ini paydo qilishi mumkin ya'ni <DVD> bu domliq kechida yotqan sepib qo'yganlik uchun shu terisi shu uzun muddat nam holatda turganlik uchun e, yo'gak terganligi e, e, paydo qilishi mumkin e, bu albatta buba chong masala emas saqaytishi oson ammo bolalarniki psixikliq ahvollar bolalaniki ba'zida bir umr istiqboliga ta'sir ko'rsatishi mumkin shun boshqa bu bollarda

bartaraf qilishda naaytdi muhim ahamiyatga ega uchinchisi yotqang'i seyib qo'yishni kaltirib chiqargan kasal bo'lsa uni shu kasallik ahvoli qarab uni choqim davolash ilib berish kerak ya'ni shu kasallik sababidan bu yotqanqi seyib qo'yish kelib chiqqanlig uchun shuni kaltirib chiqargan kasalni davolagan vaqtida bu yotqan'i seyib qo'yish ahvolini yo'qishi mumkin mana bula

Ə, bu resimde kervat kanalı, muşu keçide yutkan kısıp koyduğun balıların ki südük kontrolü kılışıga yardım birdiğun bir biri, adli bir üskünü bulup, bu üskünün ki hizmet mekanizmi nime dege uaktı da bir terepe bu nemlik söz güç bulup yanı birisi, yanı bir terepe de muşu signal birdiğun üskünü bunun azir, ә, көріп жатқан алла сім болып қазір сімсізлер ба яғни ә, мыш ә, кемінің ішіге ә, салыдыған ә, мыш нәмдік сәзгүч білән сигнал бердіған қысымның арыста ә, сім жоқ ә, ә, ба бұны асаслы ұхлап жатқан уақытта ашу ә, нәмдік кемінің ішіге селіп қойып ұхлаған уақытта бала кечеде

Баланың күші кечеді көтқан қысып қойшы тоғырсыды қысқа лексияны мүшәді ақтылаштыумақ күші әммәңланың диқат бәрінің әкөптін көп рәхмәт, көріш жаман аман бұлынна, қош, құдаға манады.